yoqmadi mi hurmatli mijoz? Yo'q, yoqdi, yaxshi, zo'r ekan. Endi hozir emasdi. A. Nechigacha ishlaysizlar? 7 gacha. 7 gacha. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizga Fox ko'rsataymi? Ha. Ha? Mana qarang, diqqat bilan qarang. Fox, Fox. Mana o'zimda bekitaman. Ha? Kuf, suf ding 3 marta. Kuf, suf. Kuf, suf. Kuf, suf. Yetarli. Endi qarang. Ochamiz. Ha? Bu yoqdan chiqaraman. Qarsanglar. Qo'ying. Qarsanglar. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat.